Nilufar, hola sen kassada ishla. Hola sen sotuvchilik qil, hola sen yana boshqa ish qilgin. Lekin bu gapni oldimga olib kelma boshqa. Men senga aytdim-u, bu meni joyim emas. Qo'rqmang. Boshqa xonangizga qadamni ham bosmayman, janob direktor. O'rkildim. Kirishingiz mumkin. O'n-o'n besh daqiqaga oldimga hech kimni qo'ymay turing. Rahbarlik osonmas ekan, o'g'lim. Dada. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Seni yangi lavozim bilan tabriklagani keldim. Martabalaring muborak bo'lsin, o'g'lim. Men vaqtinchalik direktorimiz o'rniga seni kuchingga ishonaman, o'g'lim. Sen hali bundan ham katta lavozimlarga ega bo'lasan. Chunki seni tomiringda meni qonim oqyapti. Qani o'tiring. O'tiring. Ey, yo'q, sen uyoqqa o't. O'tir joyingga. Qani? Bu yerda sen rahbarsan. Men esa sen oldingga ish tushib kelgan bir oddiy odamman. Endi joyingni topsan, o'g'lim. Tabriklayman. Juda yarashibdi. Xijolat qilmang dedi. Xijolat bo'lma, o'g'lim. Har bir ota-ona o'z farzandini shunday martabalarda ko'rishni orzu qiladi. Shu jumladan men ham. Hozir ich-ichimdan shunaqa sevinyapmanki, buni hatto bir so'z bilan ta'riflab ham bera olmayman. Hay endi rahbarlarga o'xshab sen ham xo'sh, nima xizmat deb qo'ymaysanmi? Qo'ysangiz-chi dedi. Ha, mayli. O'g'lim, sen oldingga haqiqatdan ham bir iltimos bilan keldim. Uyga qayt. Oilamiz davrasiga qayt. Ukalaring, sening har kuni seni so'rashadi. Seni juda sog'indik.
Mayli. Hozirda Durustdan birdan javob bermasan ham, dopingni bir chekkaga olib qo'yib, obdan o'ylab ko'r. Bugun erta seni ham uylantirishimiz kerak. Yo'da senini ham bo'yitib qo'ygan. Qolaversa men ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor. Agar istasang, toza bizneschasiga gaplashamiz. Biznesda sendan ugina, mendan bugina degan gap bor. Agar sen uyga qaytsang, men ham anavi sen so'rab kelgan qiz bor edi, ismi nima? Durdonamidi? O'shani arizasiga qo'l qo'yib beraman. A undan keyin sen ham xotirjam o'zingni biznesingni boshlayverasan. Nima deding? Lekin dada, gap unda emas. Tushunaman o'g'lim. Biznesda malakali, o'qigan, tajribali xodimlar hamma joyda kerak. Shuning uchun ham agar o'sha durdonani senga biror bir foydasi tegsa, men bundan faqat xursand bo'laman. Sen yangi ish boshlayotganlardansan. Senga qo'limdan kelgancha yordam beraman. Agar bir muammo tushsa, bemalol tortinmay aytaver. Mayli. Seni ham qiynamay. Endi rahbarlik boshingga tushib, o'zing ko'rayotgan dursan. Turgan bitgani tashvish g'alva. Lekin o'g'lim, bir narsani qulog'ingga quyib ol. Yaxshi rahbar faqat o'zini emas, o'zgalar tashvishi bilan yashaydi. Shuni unutma o'g'lim. Yana bir bor seni tabriklayman. Rahmat, o'tiraver. Kuzatib qo'yaman. Yo'q, o'tiraver. Meni kuzatish shart emas. Men o'zim yo'lni ko'rib oldim. Qaysi birini aytay senga? Butun tashvish o'z bo'ynimda. O'zim o'zimga rahbar, o'zim o'zimga haydovchiman. Azizchi. Gapirma uni. Menga xiyonat qildi-ku. Qanaqasiga? Buni tarixi uzun. Xullas, uyga kelsang, hammasini o'zing bilib olasan. Mayli, ishingga bor. Mayli. Men ketdim. Qizlarga suyagisi yo'qligini sezgandim, lekin bunchalik o'zingizni yo'qotib qo'yasiz deb o'ylamagandim. O'zingizni meni noqulay ahvolga solib qo'ydingiz. Keyin bu vaziyatdan qanday qilib bo'lsa ham chiqib ketishim kerak edi. Shuning uchun oz-moz improvizatsiya qilishga to'g'ri keldi. Improvizatsiya emish. O'zingizcha qayoqdagi yolg'onlarni to'qib, quloqlariga lag'mon ildiz-a? Zo'rg'a sizni o'sha yerdan olib chiqdim. Lekin o'zim ham rosa qiynaldim. Anu qiz menimcha inglizchani yaxshi biladi. Rosa ustimdan kuldi shekilli. Xattang, maktabda inglizchani yaxshi o'qimaganman-da. O'qiganimda hozir kulgi bo'lmasdim. Tovba. Yana ispan, italyan, fransuz tilini bilamanmish. Tovba, o'z o'zbekchani zo'rg'a gapirasiz-u? Har ikkita gapingizda jargon qo'shasiz. Gapirmang. Lekin shundoq bo'lsa ham bittasini elintirdim. Qaysi biri?
Haligi yoshrog'i bor-u. Shohsda? Shunaqa bo'lsa kerak. O'zi orasida turmushga chiqmagani shu shekilli. Endi bu yog'ini siz bilasiz-da? Qo'l ostingizda ishlaydigan xodimlaringizni ham bilmaysizmi? Mana siz keldingiz-u, endi hammasi bilan tanishib chiqasiz. Mayli, lekin baribir o'sha menga boshqacha qaradi. O'zi menga qarang, siz bilan nimani gaplashyapmiz? Mavzuyimizni qarang. Xuddi men sizga qiz qidirib yurganga o'xshayman, uylanishingiz uchun. Ha, axir o'zingiz opasiman dedingiz, to'g'rimi? Ana endi opalik qilib, birorta dugonangizni menga to'g'irlab berasiz-da. Meni dugonalarim yo'q. Bitta hammi. Bitta ham. Yuring, o'zi bu yerda nima qilamiz? Ketdik. Ha, o'zi yomon bolamas ekan. Kelganda ko'nglim sezgandi. Faqat boshida qizim bilan sal chiqishmay qolishdi. Yo'q, keyin do'stlashib ketishdi, ha. Ha, rahmat, rahmat. Rahmat. Ha. Xo'p, xo'p, Xudo xohlasa. O'taman, Xudo xohlasa. Men endi sekin o'zim yuradigan bo'lib qoldim. Xudo xohlasa o'taman. Xo'p. Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p, sizlar ham sog' bo'linglar. Xo'p, mayli, mayli bo'pti. Bo'pti, xo'p. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, oyijon. Ha, yaxshi keldinglarmi? Oh. Nima o'qat, oyijon? Ha, tokoshi qilgandim. Hozir pishib qoladi. Bay. Qizim, sen ham qorning ochib ketgandir-a? Ochqab ketdingmi? Ha, juda ham. Qornim to'q. Jonibek to'ydirib keldilar yo'lda. Ha, shunaqami? Yo'q-e, oyi. Men faqat savollariga javob berib turdim, xolos. Ha, faqat bir doston qilib-a? Bo'pti, kiyimlarimni almashtirib chiqay. Bo'pti qizim, kiyimingni almashtirib tezroq tushgin. Ovqatni suzaman, xo'pmi? Xo'p. Salman bu til qurg'urni tiyib yursa bo'lmaydimi? Xo'p, oyijon, bo'ldi, boshqa gapirmayman. Qanaqa bo'lasan-a? Salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, qani? Ochilib ketibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Xo'sh, nima ichamiz? Menga farqi yo'q. Menga ham farqi yo'q. Demak, bizga farqi yo'q degandan ikkita. Bo'ladimi? Unda menga tarxon. Tarxon? Xo'p bo'ladi. Menga ham tarxon. Xo'p bo'ladi. Hozir olib kelaman. Bilasizmi? Ismingizni haligacha bilmayman. Telefonda qanday murojaat qilishni bilmayapman. O'zingiz istagan ism bilan bemalol chaqirishingiz mumkin. Qanday bo'larkan? Men qo'ygan nom sizga yoqmasa-chi? O'zimga mosini, yarashadiganini tanlab qo'yarsiz. Ha, albatta. Malika. Malika? Ha, Malika. Xo'sh. Nimaga aynan Malika? Bilmadim. Shunchaki. Shunchaki shu ismni sizga qo'ygim keldi. Shu ismni sizga qo'ygim kelyapti. Mayli, ixtiyoringiz. Sizga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Boshqalar ham
sizga xohlagan ismini qo'yib chaqirishadimi? Yo'q. Bunday imkoniyat faqat sizga berildi. Yo'g'i? Nimaga aynan menga? Mana bu yerizda kim borligiga qiziqdim. Chunki biz odatda ko'nglimizga yaqin bo'lgan insonlarni yonimizda ko'rishga odatlanganmiz. Balkim. Balki Malika sizni birinchi sevgisi bo'lgandir. Kim? Malikami? Hech kim. Aldami? Bu ismi kimgadir aloqasi bor. Bo'lmasa, nega aynan bu ism Malikani tanladingiz? To'g'rimi? Yo'q, nega endi? Albatta aloqasi bo'lishi shartmi? Balki shunchaki bu ism menga yoqqandir. Mayli, meni ishontirdingiz. Ammo baribir biroz shubhali. Durdon, xuddi shunaqasini yegim kelayotgan ekan. Undama, mana buni ham ye. Yo, o'zing yeyavor. Yo'q, olaver. Sen esa men yegandek bo'laman. Mayli, unda yeyman. Kamola. Qishloqda meni mashinali bir qiz so'rab kelibdi. Kim bo'lishi mumkin, ha? Mashinali qiz? Bilmadim. Bo'shmi? O'tirib bo'ldingiz-ku. Rahmat. Sizlardan nom bor ekan, o'shaning uchun olmadim. Har doimgidek. Berdiyor ekan. Sizni hamma narsaga aqlingiz yetadi. Qishloqqa bir mashinali qiz Durdonani izlab boribdi. Kim bo'lishi mumkin? Endi agar mashinasi bo'lsa, demak o'ziga 9. 9 bo'lgandan keyin tabiiyki biron bir pul yoki manfaat ko'zlab bo'lmagan albatta. Ha, qadriyatlarni izlab borgan. Qadriyatlarni? Qadriyatlarni. Rus tilida tsennis deyiladi. O'zbekchasiga oddiygina qadriyatlar deyiladi. Odam boy bo'lgandan keyin o'zida yo'q narsalarni qidirishga intiladi. Demak, bu nima? Qadriyat. Hech narsani tushunmadim, o'lay agar. Voy, bu gap tushunish uchun aqliy idrok bo'lish shart emas, kichkinagina parosatcha bo'lish kerak. O'ldiraman ey. Hazlashdim. Bo'ldi. O'zingiz bosinglar. Bo'ldi. Kamola, berdiyor aka, bo'ldi. Siz aytmoqchisizki, qaysir qarindoshimni mehri jo'shib ketib, qarindoshligini his qilib, meni qidirib kelgan yoki kechirim so'ramoqchi shunaqami? Albatta. Baraka toping. Farosatingizga balli. Ana. Endi bilasizlarmi? Borib odamzod bir ikkita kitob o'qigan odamni ko'rsa, oltin topgandek xursand bo'ladigan bo'lib qoladi. Hazillashdilar. Yuragimga ham hech narsa sig'mayapti. Tinchlikmi? Tinchlik. Tuppa qildim. Qattan topadi bunaqa g'alati bolalarni. Asabim ketib. Thank you.
Alo? Alo, Durdona. Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, bemalol. Tushlikka chiqqandim. Kech qoldimmi? Endi birga tushlik qilamizmi demoqchi edim. Ha, mayli. Yoqimli ishtaha. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling. Amin. Bo'pti. Men ketdim. Ishtahasi karnay-ku, ha? Berdiyor aka. Biz ham turdik. Boraver. Bunaqalarni kuchi faqat shunga yetadi o'zi. Qo'liga og'irroq bir ketmon bersang, sopini tagida qop ketishadi. Assalomu alaykum, keldingizmi opa? Va alaykum assalom. Aken qani? Ular uyiga ketdilar. Keta bo'ldimi? Bo'pti, yura qol unda. Dars yaxshi bo'ldimi? Rasalim. Bahodir keldi shekilli. Hozir eshikni ochi. Hozir. Yaxshimisan? Assalomu alaykum aka. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Aka! Aka jonim keldi. Asal singlim meni. Assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Yo'q. Qalaysan? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Aka jon. Ye, qalaysan Bahodir? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Bo'ylaring cho'zilib qopti-ku? Ha, albatta. Butunlay keldingizmi aka? Ha. Ure! Aka butunlay qaytib keldilar. Yura qolaylik, uyga kiramiz. Aka yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Biz yaxshimiz. Yaxshi. Eng katta xato inson o'zini hayotda hamma narsada benuqson deb hisoblashidadir. Juda ham haqqoniy gapa. Ha. Aka, uyga qaytganingizga pushaymon emasmisiz? Nega pushaymon bo'lay? Har kuni jahonni manaman degan donishmand kishilar bilan suhbatlashish men uchun sharaf. Yuring aka, choy ichamiz. Xo'p.
Yana nimadir yegin kelmayaptimi? Hozir. Alo. Alo, Sardar. Assalomu alaykum Shokir aka. Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Menga qara. Ertaga ana o'tirdona ishga chiqqanda ekan. Ishdan bo'shashi haqida arizasini yoz. Xo'p. Nima gap? Men borib qo'l qo'yib beraman, tushundingmi? Xo'p. Bo'pti, ertagacha. Bo'pti. Nima gap? Tinchlikmi? Durdona. Durdona ertaga arizasini yozsin dedi. Tushunmadim, kim aytdi? Nega? Shokir aka shunaqa dedilar, men bilmadim. Voy. Nega bo'shatishadi? Men qayoqdan bilay? Voy. Nimaga bilmaysiz? Nimaga so'ramaysiz? Nima deb so'rayman, esing joydami? Sardar aka, endi nima bo'ladi? Durdona ishdan bo'shasa bizga ham yomon bo'ladi. Bilasizmi shuni? Bilib turibman, lekin men nima qilay hozir? Bir nima qiling. Bo'shatmasin. Shokirga tushuntiring. Nimaga endi bo'shatishar ekan? Ha, men nima deb tushuntiraman? Direktor bo'lsa, xohlagan xodimini bo'shatib, xohlagan xodimini ishga oladi-yu. Haqqi yo'q. Durdonani bo'shatishga umuman haqqi yo'q. Chunki u hech narsa qilgani yo'q. Oxirgi vaqtlar ko'p ogohlantirishlar olgandi. Balki shunga Shokir akaning jahli chiqqandir. Yo'q. Uning uchun emas. Bu yerda boshqa bir gap bor. U qaratagacha Durdonani yoqtirib qolgan. Osonlikcha ketqizib yubora olmasdi. Mayla, Sardaraga men ketay. Bo'pti. Men bu gaplarni borib Durdonaga tez aytay. Bo'pti. To'xta, Kamola.